Va'da, nega siqilyapsiz? Kuyov, ertaga tug'ilgan kunim. Hamma qizlarim har xil davlatga uzatilib ketgan. Kim biladi, nishonliman. G'alati bo'ladi. O'ylamang, tog'dek kuyovingiz bor-ku. Yaxshiyam siz borsiz. Adajonim uchun nimadir qilishim kerak. Qachon turadilar? Sasiq ular ekanlar-da. Ada! Ada! Ha, voy! Voy, ko'zim ko'rmayapti. Kuyov, yomon yo'q. Nega vohima qilasiz? Ko'zingizni man bog'lab qo'yganman tug'ilgan kuningizga syurpriz qilish uchun. Yo'q, e. Ha, bilardim yevropeyskiy fikrlashingizni kuyov. Yuring bu yoqqa, yuring. Qayoqqa? Voy, kuyov, qanisiz? Tashlab ketmang mani kuyov. Hayajonlanmang, yuring. Tayyormisiz? Ha. 1, 2, 3. Tadam! Kuyov yana bir yosh qo'shmabsiz-da, sal g'alati son bo'lib qolibdi. Ya nimaga o'zingiz yoshingiz-ku? Qarang, zo'rg'a qildim. Lekin stolni boplabsiz. Ha, qo'l mehnat o'zim qildim. Boplabsiz stolni. Harakat emasmi? Yo'q, yo'q. Kuyov, shuncha harakat qilibsiz, rahmat. Lekin bolalarim tatmayapti-da. Ada, hali bu boshlanishi. Qizlaringiz bilan kuyovlaringizni yetib qo'yganman. Rostdan? Ha. Ay, kuyov. Bobojon! Voy, Turkiyalik qizim keldi. Ye, bojam keldi-yu. Chiqingchi. Biza keldi. Nihol qizim, tarakan kuyovim. Tarakan emas, Tarkan adi. O'shada nima farqi bor? Abi, doğum günün kutlu olsun. O'lim turibdi. Kim o'lsa? Sen. Voy, to'rt o'rayman. Ada, ada, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayaptilar. Quruq tabrikni boshlar ko'radilar. Padarka, padarka yo'qmi? Ashkim, hadiya ber. Aa, Voy, voy, nima bu? Yo'qot buni. Tinchlik o'zingizni bosing. Nima shunga vohima qilyapsizmi? Voy! O'sha pastda qiladi. Rolik qilish kerak. Yo'q, yo'q, o'zingizni bosing. Oddiy narsa-yu bu. Voy, yo'qot buni. Yo'qot. Yuring, yuring. Otib ketmasin, Sekin, kuyov. sekin, sekin. Sekin, sekin, sekin. Nima bu? Nima bu? Qo'lingizni ko'taring. Voy, Ada, olib kelgan narsasini qarang, kimdir ko'rib qolsa olib kirib ketadi. Sizni. mani? Bitta. Voy, Hindistonlik qizim keldi.